arzimagan sabab bilan ham hozir tiqib qo'yishlari mumkin. Hammaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan Nasim Xolov kanalimga xush kelibsizlar. Do'stlar, Moskvada bo'lgan holatdan keyin hozir hamma xavotirda, ya'ni O'zbekistondagilar ham xavotirda, chunki juda ko'p aka-ukalarimiz hozir Rossiyada yurishmoqda, migrant bo'lib ishlab. Lekin afsuski, bundan keyin o'sha qama-qama yana shu tekshirish juda ham qattiq kuchayadi. Uchun barcha aka-ukalarimizni ogohlikka chaqirib qo'yamiz, dokument hujjatlaringizni chiroyli qilib, zarurat bo'lmasa ko'chaga chiqmasliklaringizni so'rab qolar edik. Do'stlar, daje Rasul Kushurbayev ham o'zini xulosasini aytib o'tdi. Do'stlar, marhamat, videoni ko'rishlaring mumkin. Assalomu alaykum. Rossiyaning Moskva shahrida bo'lgan terakt, mana ko'pchilikning xabari bor. Qat'iy choralarni ko'rishga majbur qilyapti. Bir qator mamlakatlar, shu jumladan Rossiyaning o'zida xavfsizlik kuchlari tomonidan qat'iy choralar ko'rilayotganligini ko'ryapmiz. Afsus, biz xavotir olgan holat sodir bo'ldi. Ya'ni bu jarayonda kutilmaganda migrantlarni ishtirok etib qolganligi fakt hozir ko'p muhokama qilinyapti. Buni natijasida demak migrantlarni yurishini yana ham nazorat qilish, reydlar o'tkazish masalasi yana ko'tarilyapti va katta ehtimol bilan shu Rossiyada mehnat qilayotgan mehnat migrantlarini hozir qisuvga olish, ularni nazorat qilish, yana ham reydlar o'tkazish, ularni qamoqlarga tashlash jarayoni ko'payib ketishi mumkin. Shuning uchun hozirgi holatda eng to'g'ri yo'l, hurmatli kuzatib turgan migrantlar bo'lsa, ularni oilalari, hujjatlaringiz qanchalik to'g'ri, noto'g'ri qarab qo'yishingiz kerak. Rossiyada yurgan bo'lsangiz, hamma hujjatsiz yurmaslik kerakligiga yana ahamiyat qaratish kerak. Keyingisi tavsiyamiz, agar til bilmasangiz, sizni qayergadir olib ketishmoqchi, taklif qilmoqchi bo'lishi mumkin va katta ehtimol bilan migrantlar yashaydigan hamma kvartallar, hamma uylarga borishadi maxsus xizmat qiluvchi organlar vakillari. Agar tilni bilmaydigan bo'lsangiz, til biladigan tanishingiz bilan birga yuring. Tushunmay har joyga olib ketsa, tushunmay yana bir narsalarni bo'yningizga olib qo'ymang. Moskva oblast va Moskva shahrida yashovchi hamyurtlarimizga qonuniy registratsiya xizmati taklif etiladi va undan tashqari deport zapretlaringizni tekshirtirmoqchi bo'lsalaring, do'stlar, albatta ekrandagi nomerlarga telefon qilishlaring mumkin. Butun Moskva bo'ylab tekinga dastavka qilib beradi. Nazorat kuchayadi va agar imkoni bo'lsa, endi hujjatlaringizda kamchilik bo'lsa to'g'irlab qo'ying. Xo'p. Endi hozir ma'lum bir vaqt davomida shunaqa reydlar kuchayadi. Afsus, biz qo'rqmaymiz, shu edi. Bu ishda aniqki migrantlar tashabbuskor emas, Tojikiston fuqarolari ham jumladan. Ular ortida boshqa katta kuchlar turgani aniq, lekin mana shu bilib bilmasdan pulga qiziqishdi oqibatida, ongsizlik, qanaqadir fikrlamasdan ish qilishdi oqibatida, mana ozgina pulga uchib qancha odamni qurbon qilishga rozi bo'lishganlar chiqib qoldi. Shuni oqibatida mana katta muammolarga duch kelib turishibdi. Umid qilamizki, bunaqa muammolar tez kunlarda joyiga tushib ketadi va Rossiyadagi bu holat millatlararo totuvlikka, millatlararo munosabatga salbiy ta'sir ko'rsatmaydi deb o'ylaymiz. Ayniqsa o'rta osiyolik migrantlarga salbiy ta'sir qilmasa kerak. Rossiya hukumati, uni maxsus idoralari albatta bu teraktni ortida kim turganligini, qaysi mamlakatlar, qaysi kuchlar turganligini aniq tagiga yetadi va migrantlarga nisbatan diskriminatsion salbiy munosabatga yo'l qo'ymaydi deb umid qilamiz. Так, ungacha hammangiz o'zingizni ehtiyot qiling. Til biladigan odamlar, og'aynilaringiz bilan, do'stlaringiz bilan yonma-yon bo'ling doimo. Orsiz ishingiz bo'lmasa, ko'chada top-top bo'lib yurishni to'xtatib turing. Hujjatlaringizni ko'rib qo'ying. Qanchalik qonuniy yuritsiz, arzimagan sabab bilan ham hozir tiqib qo'yishlari mumkin. Sog' bo'linglar, o'zinglar ehtiyot qilinglar. Tezpayni umuman bilmaganlar uchun tezpay haqida ozgina ma'lumot berib o'tsam,
Tespay bu Rossiyadan O'zbekistonga pul o'tkazmalari. Tespay orqali siz Rossiyadan turib yaqinlaringizning Uzcard'iga, Humo kartasiga, gaz sotsvetlariga, telefonlariga va internet provayderlariga eng zo'r kursda pul yuborishingiz mumkin. Tespay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab olib, bemalol xizmatlardan foydalaning.